Shunaqa ayollar bor, eridan ko'ngli sovib ketgan. Boshida erini judayam qattiq sevganda, o'sha yillar davomida berilgan zarbalar. Shunaqa ayollar bor, eridan ko'ngli sovib ketgan. Boshida erini judayam qattiq sevganda, o'sha yillar davomida berilgan zarbalar, qilingan xiyonatlar, qilingan muomalalar tufayli o'sha ayol kishini ko'ngli sovib ketgan. Bu narsa uchun 1 yil, 2 yil u kamlik qiladida, kamida 8-9 yillik narsa bo'lishi kerak edi bu narsa uchun, bu darajada ko'ngil sovish uchun. Erkaklar juda qattiq o'ziga ishongan holda aytadiku: "Qayerga ham ketasan, kim uylanadi sanga, voy блядь, bolalaring bilan kimga keraksan san?" deydiku. Mana shu narsaga rioya qilgan holda xotinni ko'p dilini og'ritadi. Lekin o'sha ayol kishini ko'ngli qolganidan keyin, endi qo'pol bo'lsa ham aytaman, eri bilan даже bitta to'shakda yotgisi kelmay qoladi. O'sha bitta to'shakda yotadiku, anavi ayolni badani yig'laydida, yig'laydi, xorda, anavi badan xor. Ana erkakka farqi yo'q, qo'yib bersang agar, ko'chadagi it bilan ham yotib ketaveradi. Но ayol ko'ngli qolgan erkak bilan bir to'shakda yotolmaydi, iloji yo'q. Agar majburlikdan yotsa, endi shu mani erim, nima qilaman endi deb majburlikdan yotsa, aytyapman, shu erkak bilan yotgan badan xorda, yig'laydi. Ayol kishi o'zidan o'zi yig'lagisi kelaveradi, xuddi как будто unga bir begona erkak qo'l tekkizayotganga o'xshaydi. O'shaning uchun ayolinglarni ko'nglini og'ritmanglar. Ayol kishini baxtsizligi o'zi shundoq ham ko'zidan bilinib turadi, u nimadir deyishi shart emas, shundoq ham ko'zidan bilinib turadi. Ko'ziga shundoq qarasang, o'sha ayol baxtlimi, baxtli emasmi, shuni bir qarashda aytib bera oladi kishi.